Bugun sizlar bilan botanikani yo'taydigan joyini yangi ana beri odamlar yotib, deb maza qilib yurishadi. Oldlarida daraxtlar ham bor. Ana biraz sokin yotishadi bu yerda. Ana pollar ham oyoq urchak ham yursa bo'ladi. Ana bambuklar ham bor ularda. O'zini ikkita yostiq qo'yib qo'yganlar chetiga. Mana. Eng asosiysi ana bu uchadi. Uchaydigani bor o'zini. Ham beri odamlar yotib, uxlab uxlasa ham bo'ladi. Yo bachalar kelib ana beri ana bunday qilib uchib oladi. Botanikaga kelinglar, maza qilib yuringlar. Bugun sizlar bilan botanikani yo'taydigan joyini yangi ana beri odamlar yotib, deb maza qilib yurishadi. Oldlarida daraxtlar ham bor. Ana biraz sokin yotishadi bu yerda. Ana pollar ham oyoq urchak ham yursa bo'ladi. Ana bambuklar ham bor ularda. O'zini ikkita yostiq qo'yib qo'yganlar chetiga. Mana. Eng asosiysi ana bu uchadi. Uchaydigani bor o'zini. Ham beri odamlar yotib, uxlab uxlasa ham bo'ladi. Yo bachalar kelib ana beri ana bunday qilib uchib oladi. Botanikaga kelinglar, maza qilib yuringlar.